Assalomu alaykum. Dunyo yangiliklari bilan studiya mikrofonlar qarshisida bu men, Max Madiyev. Avvalambor hammaga salom do'stlar. Sizlarga bugun bir xushxabar deymanmi yoki tezkor xabar deymanmi yoki balki bu xabarni uje eshit bo'lgan bo'lsangizlar kerak yoki endi eshitgan bo'lsangizlar kerak. Xo'p, xullas kuni kecha Toyib Rajab Erdo'g'on yoki Erdogan yoki yana boshqacha yig'ilish o'tkazdi. O'sha yig'ilishda aytishi bo'yicha o'zi ham dollar ko'tarilishiga hayron bo'pti. Masalan, u o'ylagandi 6 ga chiqadi deb o'ylovdi. Mana o'zingizlar kecha ko'rdinglar. 7 ga chiqdi, daha 7 dan ham oshdi degan xabarlar keldi meni kommentariyaga. Xullas, aytishi bo'yicha Erdo'g'on hamma dollari borlar dollarini bussin, xudo xolasa aloqaga Rossiya rubli va Eronning puli va Xitoyning pulini olib kirishni tavsiya qildi. Endi bilasizlar do'stlar, bu narsani olib kirish qiyin deymiz yoki imkonsiz deymiz, lekin prezidentlar uchun bu muammo emas. Balki bu narsa yaxshidir, balki yomondir, uni endi biz hali kirmagan uchun bilmaymiz. Lekin Turkiyada yurganlar yoki Rossiyada yurganlar rubl jo'natsa, rubl olib, yana dollar qilib O'zbekistonda bemalol tirikchilik qilsa bo'ladi. O'zbekistonda dollar oshmayapti deganlarga ham xabarim bor. O'zbekistonda ham albatta dollar chiqyapti, faqat asta-sekinlik bilan chiqyapti. Unaqa katta jiddiy chiqish qilmadi hali beri, lekin kelganimda masalan 767 shunaqa atrofida edi, hozir 780, daha undan ham o'tib ketdi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, O'zbekistonda ham albatta dollar yuksalishi bo'lyapti. Xo'p, rubl kiradigan bo'lsa nima bo'ladi? Rubl kiradigan bo'lsa albatta O'zbekistonga rubl jo'natasizlar. Undan tashqari dollar tushishi aniq. Chunki bu tepada qolib ketishi to'g'risi bular uchun ham o'zlariga zarar bo'ladi. Mana Rossiyada ham bugun etda yig'ilish bo'lar ekan, shuni dollar haqida qanaqadir Putin yig'ilish qilar ekan, to'g'risi bu narsaga hali 100% nima deydi? Xabarga ega emasman, eshitishim bo'yicha albatta. Xo'p, Rossiyada ham albatta bu muammo, dollar kursi menga qarab chiqyapti. Endi Rossiyani to'g'risi rublga uncha tushunmayman, lekin o'sha insonlarni yozishi bo'yicha Rossiyada ham albatta muammo bo'lyapti ekan. O'shaning uchun Xitoy, Rossiya va Turkiya o'sha katta-katta davlatlar to'planib, o'zlari o'zaro menimcha aloqa qilishdi va shu dollar kursini ikkinchi darajali muomalaga qishatdi va Eronda yoki o'sha Rossiya rubli va Xitoyda puli muomalaga kiritishga harakat qilishyapti. Xullas, yana ham yangiliklar bilan xudo xolasa sizlarni batafsil xabardor qilib turaman do'stlar. Ungacha kanalimga obuna bo'lishni unutmang, albatta like bosishni ham unutmang. Sizlar bilan men, Max Madiyev.